Assalomu alaykum. Kuni kecha Toshkent davlat yuridik universitetida 3 avlod uchrashuvi doirasida Ubaydulla Qurbonovich Mingboyevning Hayotim haqiqatlari kitobi taqdimoti hamda shu universitetda Ubaydulla Mingboyev nomidagi adolat xonasi ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Men tadbir oldidan ushbu kitob muallifiga bag'ishlov yozdim va hozir uni e'tiboringizga havola qilaman. Qilni 40 yorib. Qizil imperiya, zo'ravon zamon. Kimda kiyim bosh yo'q, kimda bitta non. Shunday sharoitda keldi dunyoga Jajji Ubaydulla Hazrati inson. Ona bemor bo'ldi, 1 yosh to'lmasdan. Ota quloq bo'ldi, taqdir kulmasdan. Go'dak ingrab qoldi xishlar qo'lida, ona hiliga-yu sutga to'ymasdan. Ammo yaratgandan o'lchov umri bor, qarindosh urug'lar qilishmadi xor. Molga bor, qo'yga chop, o'choqqa o'tin, qo'li kasov bo'ldi, tinmasdi zinhor. O'tdi kunlar, o'tdi tunlar, bo'ylari o'sib, sho'ro maktabiga yo'l oldi jo'shib. Bir qo'lda ketmon u, birida kitob, ishlardi omochni ho'kizga qo'shib. Bu kunlar ham qoldi bola ortida. Ulg'aydi chiniqib quyosh taftida. Harbiy xizmatni ham sharafli o'tab, bilimga sho'ng'ida o'quv yurtida. Oliy ta'lim olgach yosh huquqshunos, tergovchi kasbiga qo'ydi zo'r ixlos. Qilni 40 yorgandek ishlar yuritdi. Tergovchilik kasbi go'yoki meros. Ko'p o'tmay taqdiri ushlatib arqon, sudiyalik kasbiga bog'ladi chunon. Halollik, adolat bo'ldi hamrohi, oliy sud raisi, ul qozi kalon. Oliy vazifalar buzmadi demak, kamtarlik, odillik umriga bezak. Bu vatan tuprog'in ko'ziga surtar, piru badavlatdir, baxtlidir beshak. Bugun yozi 90, bahori 90. 90 yil to'pladi faqat shuhrat shon. Mehnatdan nur topdi, hurmat va obro', elda aziz bo'ldi, ulug' qahramon. Adolat sinmaydi, suvda cho'kmaydi. Adolat mash'ali hech ham o'chmaydi. Adolat, haqiqat, odillik ramzi g'alaba bog'idan aslo ko'chmaydi. 1000 yillar yashasin Hazrati inson, 1000 yillar yashasin Ubaydulla Qurbon.